Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari. Bugun navbatdagi mashinamiz Cobalt avtomashinamiz bo'ldi. Toza chiqqan Midnight varianti, qora цвет, umuman qora бумер bo'lib turadi. Ko'rinishiga qaraganda очень четкий mashin. Цвет ham zo'r, diskalar ham qora, farlar ham qora bo'lgan, четкий bo'lib o'ziga yarashib turibdi qarab. Mana qo'yilgan vaziyat bilan tanishib o'tadigan bo'lsak, har doimgidek 90 lik metan balon qo'yib berdik. Buni shaffof metan balondan bo'ladi 90 lik. Ko'rishingiz mumkin, yaltirab turibdi, четкий bo'lib, balonni цвет ina gap yo'q. Umuman мощный bo'lib turadi. Подставка lardan keladigan bo'lsak, заводской подставка, listdan bitdan o'tilgan, угол i yo'q, chopmaydi. Tillardan шумка lar urilgan, chang girmaydi, suv girmaydi deb четкий etib, идеальный etib qo'yib berilgan yana, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Bagaj ham keng qoladi. Umuman мощный bo'lib turadi. Трубка lardan o'tirgan vaqtda обязательно shundan шумка urib berish kerak yana. Ko'rishingiz mumkin, ana chang girmaydi. Ko'pincha mashinalar shu o'rindan chang girib, suv girib yuradi, жалоба etib keladilar. Iloji bo'lsa shunda be'tibor berib, шумка latib ursangizlar, четкий bo'lib turadi. Yana Midnight avtomashinasi. Buni uchinchi поколение metan gaz qo'yilgan bunga. Ko'rishingiz mumkin, заправочный har doimgidek shu yerda bena gaz sasa bilan kirishmaslik maqsadida. Reduktorlarimiz Lovdo chempion reduktor bo'ladi yana. Ko'rishingiz mumkin, durishini umuman четкий bo'lib, идеальный bo'lib turadi. Shlankalarni o'tishlarini qaranglar yana. Emulyator har doimgidek o'zini joyida turadi yana. Bu yerda hozir programma o'rnatilgan, programma ishlariga ketib turibdi. Yon taraplari bitta, xudo xohlasa. Включатель ni ko'rsatadigan bo'lsak, включатель i har doimgidek o'zini joyida. Mashin счёт справка, do'stlar. Hali nomer olinmagan масло mashin bo'ladi. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Ekranda telefon nomerlaringizni qoldiramiz. Bizani manzilga keladigan bo'lsak, Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Mashalni yonida Okean Balxani to'g'risi bo'ladi. Yana servisimiz, undan saloni bir servis. Bemalol kelaverasiz aloqaga chiqib.